Assalomu alaykum, muhim xabarlar kanaliga xush kelibsiz. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yishni hamda o'zingizni qiziqtirgan video ostida kommentariy yozib qoldirishni unutmang. O'zbek shou biznesidagi mashhur aka-ukalar. Ba'zi aktyorlarning qondosh ekanini hattoki tasavvur ham qilmagansiz. Bundan tashqari bir inson deb o'ylagan aktyorimizning aslida egizagi borligini ham ko'pchilik bilmasa kerak. Obid Yunusov va Hasan Rajabiy aka-uka bo'lib, ular Rajabiylar sulolasining mashhur vakillaridir. Ularning otasi Yunus Rajabiy taniqli musiqachi va bastakor edi. Obid Yunusov O'zbekiston xalq artisti unvoniga ega bo'lgan, teatr va kinoda ko'plab rollarni ijro etgan. U 2015-yilda vafot etgan. Hasan Rajabiy esa maqom xonandasi, sozanda va bastakor, O'zbekiston xalq hofizi unvoni sohibi. Aka-ukalar o'zbek san'atida chuqur iz qoldirgan ijodkorlardir. Xayrulla va Yodgor Sa'dullayevlar taniqli aka-uka aktyorlar bo'lib, mashhur aktyor Habib Sa'dullayevning farzandlari. O'zbekiston xalq artisti Xayrulla Sa'dullayev teatr va kino aktyori, dublyaj ustasi. Akasidan 6 yosh kichik Yodgor Sa'dullayev ham aktyor va rejissyor. U xalq orasida Shaytanatdagi Asadbek roli bilan mashhur. Aktyorlar Shaytanat serialida birgalikda rol ijro etgan. Serial ularning birgalikdagi qatnashgan eng mashhur loyihalardan biri. Behzod va Ulug'bek Muhammad Karimovlar o'zbek teatr va kino sohasining taniqli aka-uka san'atkorlari. Behzod Muhammad Karimov 1988-yildan buyon O'zbek Milliy akademik drama teatrida faoliyat yuritib, Buyuk Amir Temur, O'tgan kunlar va Shaytanat kabi filmlarda bosh rollarni ijro etgan. Hozirgi kunga esa dublyaj sohasida ham faoliyat yuritadi. Ulug'bek Muhammad Karimov ham kino va teatrda faol bo'lib, Jasur va Shovqin kabi filmlarda rol ijro etgan. U haqida ma'lumotlar nisbatan kamroq bo'lsa-da, aktyor san'at sohasida o'z o'rniga ega. Botir va O'tkir Muhammadxo'jayevlar ham o'zbek san'atidagi mashhur aka-ukalardan. Botir Muhammadxo'jayev aktyor sifatida tanilgan. Uning Sevgi Natr va Tog'lik kuyov filmlaridagi rollari mashhur. O'tkir Muhammadxo'jayev esa 1990-yillardan beri so'z ustasi va shoumen. Zuhriddin va Husan Rajametovlar Tugan Rajametov oilasida tug'ilgan. Ikkalasi ham O'zbekiston davlat satira teatrining aktyorlaridir. Zuhriddin Rajametovning ishtirokidagi Mardikor ayol, Ta'ziyadagi to'y va Shunxo'rlar kabi filmlar xalq ichida mashhur. Husan Rajametov haqidagi ma'lumotlar ko'p bo'lmasa-da, u 1970-yilda tug'ilgan bo'lib, Sarvinoz, Zanjir, Ko'chaning quyoshli tomonida filmlarida rol ijro etgan. Aktrisa Fotima Rajametova ham ularning qondoshi. Hasan va Husan Maqsudovlar mashhur aka-ukalar bo'lib, aktyorlik faoliyati bilan tanilgan. Ular bir necha loyihalarda bir-birining o'rniga rol o'ynagan. Tomoshabinlar ko'pincha ularni bir inson deb o'ylagan. Umid va Muhammadali Iskandarovlar o'zbek kinosidagi taniqli aka-ukalar. Umid aktyor va rejissyor bo'lib, Lavz, Hamroh oqibat kabi filmlarda rol ijro etgan. Muhammadali esa rejissyor, aktyor va prodyuser sifatida Men terrorchi emasman filmi bilan tanilgan. Aka-uka birgalikda O'yin ichida o'yin filmida rol ijro etishgan. Ularning otasi Qurbonali Maqsudxonzoda Iskandariy aktyor va rejissyor, onasi San'atxon Iskandarova san'atkor. San'atga mehr ular uchun oilaviy meros bo'lgan. Diyor va Elyor Mahkamovlarning aka-ukaligini ham ko'pchilik bilmaydi. Diyor estrada xonandasi, aktyor va prodyuser bo'lib, Muhabbat sinovlari, Majnun va Virus kabi filmlardagi rollari bilan mashhur. Elyor esa asosan aktyor sifatida tanilgan. Majnun hamda Temur filmlarida rol ijro etgan. Ularning san'atga bo'lgan qiziqishi otasi Doniyor Mahkamov va onasi Mahfuza Mahkamova tufayli yuzaga kelgan. Qadrli tomoshabin, shu va shu kabi xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun video ostida like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bizni qo'llaganlarni Allohning o'zi qo'llasin.